assalomu alaykum hurmatli do'stlar yana sizlar bilan jonli efirdamiz va xabaringiz bor bugun akrom malik qalamiga mansub xalqa qissasining yakuniy o'ttiz ikkinchi bobini siz azizlarga o'qib eshittiramiz bugungi bob asarning xulosa qismi shuning uchun bir qadar diqqatli bo'lishingizni albatta men bugunga qadar ham diqqatsizlik qildingiz demoqchiemasman lekin bugun har narsani so'ngida to'qson daqiqa futbol davom etishi mumkin lekin oxirgi qo'shimb berilgan bir uch daqiqa hammani yuragini taka puka qilib turadiyu xuddi o'shanga o'xshab bugungi o'ttiz ikkinchi bobni ya'ni yakuniy qismni har hmm, kungidan har doimgidan boshqacharoq diqqatliroq tinglaysiz degan umiddamiz bizni o'zimiz ham meni o'zim ham o'qib chiqqanim yo'q nega o'qimayman shu o'qiyotgan paytimda hmm, avvaldan o'qib olgan bo'lsam bir qadar nosamimiyroqday tuyuladi bir qadar o'zimcha ijro qilganday tuyuladi o'zimga va bu ijro qilish menga unchalik e, yoqmagani uchun bu e, samimiylikka putur yetkazib qo'yishi mumkinligi uchun o'qib ok, ko'rmadim bir bir ko'z qirimni tashladim tashladimammo ya'ni umumiy yuqoridan hop uzr so'rayman biroz gapni ko'paytirdim endi boshlaymiz akrom malik halqa qissa Yakuni 32 bob ertalab chodirga muhammad tolha kirib keldi humayro buni kutmagan edi muhammad tolha ayoliga bu safar ko'p tushuntirish bermadi ketamiz tayyorlan dedi humayro ortiqcha savolga tutmay xo'p deb tezda narsalarini yig'ishtirishga ki kirishdi u albatta muhammad toliha va sayfulloh o'rtasida bir necha soat davom etgan suhbatdan bexabar u faqat eriga itoat etishi lozimligini yaxshi biladi kecha oqshom muhammad tolha qamoqdan ozod qilindi sayfullohga muhammad tolha humayroning eri ekanligi ma'lum bo'ldi siz miyadindan ekansiz birodar dedi sayfulloh u bilan o'z qarorgohida suhbat boshlab u yerda hukumat bizning qo'limizga o'tgan pallada nima uchundir hijratni ma'qul ko'ribsiz agar amerikaliklar sizni qamoqqa tiqmaganlarida ayolingizni mazluma bir holda qutqarmaganimizda ulardan siz deb o'ylagan bo'lardim nega jihod maydonini tark etmoqdasiz muhammad tolhaz sukut qildi keyin boshini ko'tarib sayfullohga tikildi birodarim dedi benihoya dardli sas bilan siz jihod maydoni deb hisoblayotgan maskanlar haqida zinhor bunday o'ylay olmayman bu joylar begunoh musulmonlarning qoni daryo bo'lib oqayotgan bir o'lka xolos bu gap sayfullohga yoqmadi tushunmadim dedi rangi o'zgarib bir musulmon o'laroq so'zlarimni so'ngiga qadar tingling dedi muhammad tolha ovozini ko'tarib uning tovushida bir shiddat uyg'ondi bu ulkan fitnadir men haqiqatlarni allohim anglatgani uchun yurtni tark etmoqdaman sizlar islom davlati deb nomlaganingiz dahshatli qirg'in o'chog'idir sizlar islom davlati deya qo'yilgan bir tuzoqqa ilindingiz bu tuzoq yer yuzidagi minglab musulmon yoshlarini o'z domiga tortyapti siz qilayotgan ishlarning hech biri shariat amriga muvofiq emas abu bakr bog'dodiyning xutbalari musulmonlarning tuyg'ulariga hissiyotlariga qilayotgan hujumlari bir aldovdir sen bizning amirimiz haqida bu so'zlarni aytishga qanday jur'at etyapsan sayfulloh sapchib o'rnidan turdi va avtomatini muhammad olhaga o'xtaldi o'zingni bos birodar ehtimol sen unga bayat qilgandirsan lekin men emas birgina so'zim uchun holbuki kufur yo shirk keltirmadim meni islomda bo'lgan bir musulmonni o'ldirishga shaysan bu iymon amrimi o'tirgan joydan hayqirdi muhammad tolha men o'limdan aslo qo'rqmayman zarracha qo'rqmayman kelishim ollohdan borishim ollohga uning rahmati va mag'firatidan zinhor umid uzmasman lekin senga sen kabi birodarlarimga haqni yetkazmog'im shart meni tingla o'ldirishni istasang albatta o'ldirishga vaqting bor sayfullohning yuzlari g'azabdan pir pir uchdi soqollari titradi yuzi qizarib qo'rqinchli tus oldi ko'zining oqiga qon tepdi biroq muhammad tolhanning shiddati uni bosdi joyiga o'tirdi astag'firulloh deb birodar astofirulloh dedi muhammad zotan bir mo'minni otib o'ldirishingga bir bahya qoldi sizlar kofirlarga hujum qilyapmiz deb qadim shom yurtlarida o'chmaydigan olov yoqdingiz millionlab oilalarni o'z makonidan ayirdingiz qurbon bo'layotganlarning soni ham sanog'i ham yo'q xarobaga aylanayotgan shaharlarga boqing siz asadni ayblaysiz amerikani ayblaysiz rossiyani ayblaysiz turkiyani ayblaysiz sizlarda aybu nuqson yo'qmi siz tomonda bo'lmagan hammani kufr va shirkda sanaysiz siz olloh yerga nozil qilgan buyuk islomni emas o'z nafsingizga maqbul bo'lgan shaxsiy islomni yer yuziga yoymoqchisiz amin bo'lingki agar dunyoda sizga qarshi chiqadigan biror kuch bo'lmaganda ham nusrat va zafar qozonmas edingiz chunki ishning avvali fitna bo'lsa keyini dini sust va ehtirosli yoshlardan va ilmdan bexabar johillar guruhidir sizlar shomda iroqda bu qirg'inlarni qilish bilan mamlakat himoyalarini buzib chilparchin etasiz hayajoningiz olovida tuyg'ularingiz chaqmog'ida o'zingizni ham xalqingizni ham kuydirib halok etasiz asossiz so'zlar asossiz dedi sayfulloh men o'z amirlarimga itoat qilaman va ularning hammasi sodiq insonlar safimizga kelayotganlar esa ixlosli yigitlar amirlaringizga itoat qilasiz biroq ularni tanimaysiz hamimanki sen bu yerdan emassan sen shom tuprog'ida shom suvini ichib uning havosidan nafas olib ulg'aygan emassan o'zing ergashib kelgan da'vatlariga javob berganing odamlarni hozir ham tanimaysan seni maydonga keltirdilar dinning bir qismidan dars berdilar tuyg'ularing yondi mashq qilding mushaklaring kuchga to'ldi ayollarga erishding endi esa islom uchun jihod qil deb aytdilar lekin sen o'z amirlaringga ruhan begonasan ularning tepasida kim turibdi hatto abu bakr bag'dodiy qayerdan kelib chiqqani haqida ham bilmasan inson shu qadar sodda bo'ladimi musulmon shu qadar go'l bo'ladimi bir biriga tabassum bilan birodarim deb yurgan bu yigitlar hayotda nimani ko'rdilar yoshlari o'n sakkizda o'ttizga ham to'lmabdilar o'zlarini shahid etmoqni jannat xo'rlaridan bahra olmoqni istaydilar yo olloh musulmonning qonini to'kmoq bilan musulmonning o'qidan o'lmoq bilan shahodat qo'lga kirurmi bugun bu shaharni amerika qo'shnidan ozod qildik deyapsiz holbuki qo'llayotganingiz qurollar o'ta sodda ularni qachongacha qo'llay, qollay bilursiz dunyoning qudratli davlatlari to'lqinlanib ko'pirishingiz uchun qo'yib beradi hatto siz bilmaysiz o'zlari sizni qurol bilan ta'minlab quvvatlab turadi sukut bilan boqadilar siz esa buni nusrat fahm qilasiz yonasiz kuyasiz masjidlarni shirk aralashdi deb buzasiz musulmonlarni e'tiqodi to'g'ri emas deb so'yasiz asirlarni qasos deya yoqib yuborasiz qul bozori tiklaysiz dinorlar ishlab chiqarasiz vazirliklar tashkil etasiz nazdingizda islom davlati shu bilan barpo bo'ladi sizga bu ishlarni qilishingiz uchun sharoit beradilar butun boshli o'lka yerlarini siz uchun teatr sahnasi o'laroq tortiq etadilar bu sahnada bir rol o'ynayotganingizni bilmay qon to'kish va vayronakorlikda davom etasiz turli tasvirlar tayyorlaysiz yer yuziga islomni joriy qilish haqida lof urasiz qalbingizdi muhabbat shijoat jo'shadi go'yo lekin bularning hammasi aldamchi bo'lsa-chi, bo'lsa-chi. yolg'on bularning hammasi shayton ko'rsatib turgan bir o'yin bo'lsa-chi. islom qo'lni ko'ksiga qo'yish va birodariga bir marta yordam berish bilan barpo bo'lmaydi musulmonlarga yer yuzida zulmlar bo'layotgani haqida bong urasiz jihodning yo'qligidan jihod to'xtagani uchun shunday bo'ldi deb hammaga tushuntirasiz bu yo'lda o'lish bizning sharafimiz deysiz birodarim lekin orangizda necha kishida qanday ilm bor qur'on tavsirini bilasizmi hadis sharhlaridan xabardormisiz siz shomda o'tirib osiyo diyorlari uchun fatvo topasiz sizlar odamlarning qalbini hurmatlamassiz sizlar insonlar nafsining naqadar murakkab yaratilgani haqida o'ylamassiz oddiy gapni oddiy tushuntiramiz tushunmasa otamiz o'ldiramiz yer yuzini kofirdan tozalasak din oliy bo'ladi deb aytasiz vallohi naqadar ilmsizlik naqadar xomlik naqadar hikmatsizlik olloh bir lahzada yer yuzini musulmonlar ixtiyoriga topshirmog'i mumkin qachonki qachonki musulmonlar tayyor bo'lsalar rasuli akram sallallohu alayhi vasallam islomni oliy qilaman deya umrlarini baxshida etdilar u zot sahobalarning qalblarini tarbiyat qildilar ularning nafslarini pokladilar ilk jihodga qadar naqadar olis bir mashaqqatni bosib o'tdilar bir insonning jonini olish shu qadar osonmi bu maydonga hovliqib kelgan yigitlarning nechasi yig'laydi ketishni istaydi lekin sizlar ularga rahm qilmaysiz ular yo'lsiz bir holga tushadilar qo'rqqanlari uchun ortlariga yo'l qolmagani uchun qo'llariga qurol oladilar to'g'ri hammasi shunday emas haqiqatan ko'ksida olov yonganlari bisyor lekin ular adashganlarini idrok qilurmi ekanlar men sizlarni malomat qilmayman sizlarga hukm bermayman lekin sizlarning ishlaringizni qo'llamayman bu ishlarni bas qiling degan bo'lardim o'zim sizlar tomonga o'tmayman va niyatimda sobit turib yurtni tark etaman muhammad tolha dedi sayfulloh biroz sukut saqlab sening iddolaring asossiz sen jihod halovatini bilmaysan vollohiy dedi muhammad tolo hayqirib osiyodan ikki yigit kelmish biri sizlarga biri boshqa jamoaga qo'shilgan so'ng ikki jamoa bir birini takfirda ayblab bir biriga o'q uzdi jihodiy jamoa deysiz biroq biringiz olloh osmonda deb ash'ariylarga raddiya berasiz biringiz esa yana boshqa dindoshingiz nuqsonlarini izlaysiz ming afsuski uning haqqiga duo qilmaysiz hatto o'z haqqingizga duo qilmaysiz sen qayerdan bilasan bizning duo qilmasligimizni tuhmat qilma dedi sayfulloh tomirlari bo'rtib qo'lidagi avtomatini mahkam ushlagani ko'yi duo qilganingizda butun olamga shu qadar nafrat ila boqqan bo'larmidingiz har bir voqeaga hikmatsizlik bilan boqasiz eshitganingizni o'qiganingizni mohiyatin anglamaysiz bil aks shaklini olasiz va joriy qilmoq istaysiz bu naqadar xato dedi muhammad tolha men to'g'ri yo'ldaman boshqalar zalolatdadir deya taassub qilishdan ko'ra katta xatar bormi to'g'ri yo'l bitta ahli sunna val jamoa dedi sayfulloh boshqa har qanday yo'l botildir rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar sallallohu alayhi vasallam deb salovat aytdi muhammad tolhib va davom etdi mashaalloh bu shubhasiz to'g'ri gap lekin ahli sunna va jamoada bo'lishning shartlari shundaymi nafsimiz va qalbimiz tarbiyasi qayerda qoldi shariatning odobi va adolati qani biz shariat taqiqlagan ishlarni qilmaymiz dedi sayfulloh aroq yo'q faxsh yo'q lav yo'q qimor yo'q o'g'rining qo'li kesiladi fohisha toshboron qilinadi biz shariatni shunday barpo qilamiz subhanalloh dedi muhammad tol qanidi ollohning dini shunday oson barpo bo'lsa qanidi bundan oson ish bo'lmas edi gap bunda emas birodar islomni faqat kuch bilan o'rnataman deyishdan ko'ra nuqsonliroq bir fikr yo'qdir shariatga majbur qilish faqat shariatsizlikni keltirib chiqaradi islomga odamlarni qo'rqitib kiritish bilan odamlarni islomdan chiqarasizlar sizlarning bu shovqiningiz uzoq besh yetti yilda to'xtaydi ortingizdan minglab murdalar xaroba shaharlar va adadsiz qochqinlar qoladi butun dunyo sizlarga qarshi oyoqlanadi chunki sizlar mehr va muhabbat qozonadigan biror ish bajarmadingiz balki qahru g'azab nafrat va qo'rquv uyg'otadigan cheksiz amallarni qildingiz afsus senga aytajak gaplarim shu vasalom bir musulmon sifatida so'raymanki oilam bilan bu yerdan darhol ketishimga izn ber Sayfullah o'yiga cho'mgandi muhammad Tolxaning so'zi tugasa ham indamadi faqat yusufga ayt oilang yoniga elsin shu soatda yo'q. bu yerdan qorangni o'chir dedi muhammad Tolxa o'rnidan turib tashqariga yo'l olarkan sayfulloh uni to'xtatdi ey haqsizlik qarshisida musulmonlar sukut saqlasinlarmi boshlarida zulm qilichi o'ynarkan bola chaqalari xorlanar ekan o'zlari qul kabi ezilarkan qo'llariga qurol olib dushmanga o't ochmasinlarmi zulmga rozi bo'lib bosh egsinmi muhammad tolha to'xtadi ortga qaytib sayfullohning oldiga kelib uning ko'zlariga tik qaradi zulm va haqsizlikka bir on ham rozi bo'lmasmiz bir on ham lekin ollohning qadriga so'zsiz rozimiz zulm qilichiga bosh egmasmiz ollohning qadriga bosh egachakmiz halifa umar roziyallohu anhu o'zidan madad so'ragan lashkar boshiga sen dushman qo'shini ko'pligidan qo'rqma gunohlaring ko'pligidan qo'rq gunohlardan saqlansang olloh seni saqlaydi va kofirlar ustidan nusrat beradi deya maktub yo'llamish musulmon ummati o'zini gunohlardan qo'riqlasa gunohdan o'zini saqlasa ilm va amalni uyg'un qilsa olloh zulmni sindiradi musulmonlarni izzatlaydi ularni balolardan asraydi zotan bu ummat qudratga faqat qurol bilan emas taqvo bilan erishgandi u paytda iymonu taqvodan bo'lak boyliklari yo'q edi boyliklari yer yuziga sig'magan vaqtda esa ularning faqat shu tillo va zarlari bor edi xolos biroq boylikning ko'pligi islom saltanatini saqlab qola olmadi ollohdan qo'rq musulmonlarni sev nafsingdan g'olib bo'l va salom va ollohning nusratini ko'rib lol qolajaysan humayro boshidan o'tkazganlarini hikoya qilib shu nuqtaga yetib kelgan vaqtda urvatul tulvusqo kemasi suzib borayotgan <imitation> dengizda bir to'lg'anish boshlandi bu dengizning ostidan tepaga qarab kelayotgan ulkan to'lqin edi masud hasan va jozeflar davrasida esa umar sayfullin afg'onlar qo'liga qanday asir tushgani haqida so'zlardi u qirib yuborilgan sovet bo'linmasi ichida g'ayritabiiy bir mo'jiza sabab omon qolganligini aytdi o'liklarni tashlab boshi oqqan tarafga qarab yurgani o'sha atrofdagi toqqa yaqinlab hushdan ketgani hushiga kelganida uni keksa dehqon topib olgani va parvarishlagani to'g'risida so'zladi shu tariqa afg'on yurtida besh yil qoldi shu vaqt uning iymon kalimasini aytishi uchun yetarli bo'ldi biroq voqealarning davomini batafsil eshitish hech kimga nasib etmadi chunki dengizda ko'tarilayotgan to'fon kemani pista po'chog'i kabi silkitardi biror axborotda dengiz to'foni haqida ogohlantirish bo'lmagandi kemada vahima boshlandi masud hasan palubaga chiqdi g'arbdan kelayotgan shamol soniyama soniya kuchga kirayotgandi shamolning shiddati barobar to'lqinlar ulkan devorlardek havoga otiladi hajdahodek og'zini ochib ko'kka sapchiydi to'lqinlar kemani kaftida o'ynaydi kema ichida tik turishning imkoni qolmadi chiroq o'chdi barcha aloqa vositalari ishdan chiqdi to'fon shiddati uyg'onayotgan kezda anna jozefning xonasiga katta mashaqqatlar bilan o'tib oldi ular suratga olishni boshlaganlaridan keyin ko'rishmagandilar kema portanaga tushgandek edi g'arbdan kelgan to'lqin uning bo'yi barobar ko'tarilsa sharqdan kelgan boshqa dolg'a uni ag'darib cho'kib ketishdan himoyalardi go'yo kema ichidagilar o'lim tahlikasini yaqqol his etdilar qanot yo'q ediki uchib ketmoq uchun kema dengizning qo'lida o'yinchoqqa aylandi dengiz yosh bola kabi o'yinchog'ini u yoqdan bu yoqqa otardi bo'lmalar ichi suvga to'la boshladi aksar odamlar biror tutqichni mahkam ushlab kalimi shahodatni aytar edi ba'zilar istig'for ba'zilar takbir ila saslanardilar osmonda quyosh ko'rinmaydi kema to'lqin qo'lida havoga ko'tarilib bulutlarga tegardi go'yo o'n daqiqalarda bu silkinish kema ahlini xushdan ayirdi hech kimda ko'z ochishga hatto biror dastakni tutish uchun quvvat qolmadi jozef deb baqirdi shovqinishida de anna jozef bo'lmaning bir chetida o'zini tuta olmas ko'z o'ngi xiralashib quloqlari batang bitdi lekin annaning hayqirig'ini angladi qo'rquvdan quruqshagan lablar orasidan anna anna degan so'z sirg'alib chiqdi jozef men musulmon bo'ldim guvoh bo'l ollohdan bo'lak iloh yo'q muhammad uning elchisi va bandasidir to'fon suroni har qanday tovushni yamlamay yutayotgan bo'lsada jozef xotinining nidosini angladi men dedi u bor kuchini to'plab men kema ajal komidan qutulsa shu ondayoq iymon keltiraman to'fon quturgandan quturar kemada ming nafar inson hushdan ketgani uchun na qo'rquv na dahshatni sezmasdilar ular uchun dunyoning muhabbati ham ajalning dahshati ham endi ahamiyatli emas ular tiriklik vahmidan ozod edilar kema ichida jon saqlaydigan jonzotlar ham o'lik misoli qotdilar bu qancha vaqt davom etgani biror shohidga ma'lum emas lekin ko'zini ilk ochgan jozef bo'ldi u hushi o'ziga qaytgani onda his qilgani suyaklaridagi achchiq og'riq bo'g'zini tahr qilgan dengiz suvining ta'mi edi suratli lahzalarda u dunyodamanmi degan o'y ongini kesib o'tdi ko'rdiki u kema ayvonida palubada ajabo dengiz hech bir ish bo'lmagandek yastanib beozor yotibdi suv tong quyoshining oltin nurlari bilan qorishib jimirlaydi kema esa qumga tiqilgan ko'yi tek qotgan ro'parada sohil qandaydir orol balki daraxtlar bilan qoplangan demak tirik qoldik demak tirik qoldim dedi o'ziga o'zi jozef ovoz chiqarib olloh buyukdir ollohdan bo'lak iloh yo'q va muhammad uning elchisi va bandasidir bu kalima jozefning tilidan emas qalbidan sitilib chiqdi olovdek yondi lovulladi u o'limdan omon chiqish hissiyotiga sig'masdi tug'ilganidan buyon u izlagan so'z shu edi uning uchun beixtiyor bor ovozi bilan hayqirdi hayqirig'i hatto quyoshga yetib bordi dengizning eti jimirlab ketdi kemada bexush yotganlar ko'zlarini ochdilar jozef suvga sakradi sho'ng'idi va sohilga suzdi birozdan so'ng oyoqlari qumga tegdi u yura boshladi yurarkan butun kuchini tovushiga jamlab takrorlardi takrorlagani sayin quvvati oshib ruhi tetiklashardi la iloha illolloh la iloha illolloh la iloha illolloh muhammadun rasululloh qissa tugadi endi muallif shukronasini o'qiymiz qalamga jamiki bo'ladigan voqealarni yozdirgan allohga hamd va sanolar cheksiz va adadsizdir bizga hidoyatni haqiqatni yetkazgan nabiyimiz rasuli muhtaram muhammad sollallohu alayhi vasallamga durudlarimiz salovatlarimiz bo'lsin allohning marhamati bilan halqa qissasiga nuqta qo'ydim uni yozishni nasib etgan ilhomlantirgan o'quvchilar va tinglovchilarga manzur aylagan robbimning o'ziga yana maqtovlar yo'llayman shu o'rinda kamina akrom malik mazkur qissa haqidagi ba'zi savollarga oydinlik kiritib o'tsam birinchi voqealar bo'lib o'tganmi yoki muallifning hayolot mahsulimi javob bu badiiy asar bo'lib tarixiy voqealarni butunicha yoritishni maqsad qilmaydi moziyda yashaganlarni bizga zamondosh bo'lganlarni inson o'laroq ko'rib mashaqqatlari boshdan kechirganlarini ularning hissiyotlari og'riq va iztiroblari bilan birgalikda yoritish maqsad qilingan ikkinchi qissada qaysi davr voqealari tasvirlangan javob qissada insoniyatning barcha davrlariga xos bo'lgan jihatlarga diqqat qaratilgan shuning uchun uni o'qigan odam xuddi o'z zamonasidagi yoxud o'tmishdagi voqealarni ko'rayotgandek bo'ladi voqealarda zamon va makonlar almashib turadi maqsad e'tiborni makon yoki zamonga qaratish emas balki inson muammosiga inson fojiasiga diqqatingizni jalb qilishdir uchinchi bu qissani yozishdan maqsad nima edi javob qissani yozishdan maqsad o'quvchilarga zamonamiz talatumlarini anglatish va haq yo'lidan ayro tushganimizni eslatmoq provardada haq yo'lga chorlamoq edi xolos to'rtinchi qissa nima uchun bunday tugadi voqealarga yechim berilmadi qandaydir to'mtoq holda qoldirishdan maqsad nima javob qissadan murod hayotimizni hayollarimizni e'tiqodimizni aks ettirish hayot umr esa davom etayotir u tugamadi shiddat bilan kechmoqda har kim o'z yo'lida sobit shuning uchun qahramonlarning har biriga doir ma'lumotlar ochilmadi qissani esa yozishdan to'xtadim balki kelajakda allohim nasibaga yozgan bo'lsa asarning keyingi qismlarini yozsam ham ne ajab ushbu asarni yozishga da'vat qilgan muxlislarga yetib borishida ko'maklashgan beg'araz bir shaklda jon kuydirgan hammaga xususan dilnora to'labayzodaga samimiy rahmatimni aytaman robbimdan yaxshiliklar tilab hidoyatga sobit qadam etishini duo qilib so'rayman Qo'l yozmani olib imlo xatolariga ko'zini yumib sabr va tahammul bilan tinglovchilarga o'qib bergan abdukarim mirzayevga tashakkurimni izhor qilish barobarida savobli ishlariga baraka allohimdan xayru ajrlar so'rab duo qilaman shuningdek qissaning boblari kechiksa ham toqat qilib o'qigan sadoqat saqlagan samimiy hurmat ko'rsatgan kitobxonlarga minnatdorlik bildirgan holda robbimga yuzlanib hech birimizni hidoyatdan ayirmasligini o'tinaman faqat unga sig'inaman albatta ish nuqsonsiz bo'lmaydi yozish jarayonida ko'plab kamchiliklarga yo'l qo'ydim ismlarda joylar nomlarida tasvirlarda so'z qo'llashda saflar sodir bo'ldi bularning hammasi kaminaning epsizligi parishon xotirligi va zaifligidandir agar bu so'zlar sizning qalbingizga mansur kelgan bo'lsa faqat va faqat robbimning marhamatidir ollohim gunohlarimizni kechir nuqsonlarimizni av qil agar sen bizni xayrga yo'llamasang imkonimiz yo'q bizni xayrga boshla g'azabingdan o'zing rozi bo'lmagan ishlardan omon ayla ollohim xatolarga to'la ushbu qissani o'qiganlar qalbiga marg'ub qil kim mutolaa etsa qasddan nuqson izlamasa ixlosiga yarasha uni manfaatlantir bu manfaatni diniga dunyosiga oxiratiga xos ayla ollohim o'zing barchamizga yordamchi bo'l bizni o'z holimizga tashlab qo'yma bu dunyoda ham oxiratda ham yozgan va aytgan so'zlarimiz uchun bizni sharmanda qilma balki izzat yuksaklik va qurbat maqomiga ko'tar omin yo robbil alamin toshkent 2020 ming yigirmanchi <türk> <türk> aziz do'stlar qadrdonlar bu akrom malik qalamiga mansub xalqa qissasini eng avvalidan boshlab bugungacha biz bilan g'oyibona birga bo'lishga uringanlar birga bo'lganlar men bu qissani o'qirkan siz bilan birga joy keldi iztirob chekdik joyi keldi xursand bo'ldik joyi keldi tabassum qildik joyi keldi boladay bo'ldik nega bunday bo'ldi chunki bu akromni muallifni qalamidan shunday samimiy to'kildiki u bizni qalbimizga xuddi o'sha samimiyati bilan kirib keldi ya'ni yurakdan yurakka o'tdi qalbdan qalbga fikrdan fikrga o'tdi deb o'ylayman shu o'rinda men ham o'z o'rnida sizni nomingizdan o'zimni nomimdan akrom malikka tashakkurimizni izhor qilmoqchiman inshaalloh bundan keyingi asarlari bundan keyingi qalamga oladigan voqeliklar romanlar biz o'zbek xalqiga nafaqat o'zbek xalqiga qardoshlarimizga dindoshlarimizga g'ayri dinlarga hamma hammaga birdek foydali bo'ladigan asarlarni yozishda allohdan kuch qudrat samimiyat sevgi ilhom yaxshilik so'rab qolamiz qimmatli vaqtingizni ajratganingiz uchun asarni kutib vaqtingizni sarflab nimadir olaman nimadir beradi nimadir anglay nimanidir tushunay nimandir bilay deb umringizning bir qismini bizga ajratayotganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz akrom malikka siz va bizga mana shunday samimiy onlarni yashashimizga sabab bo'lgan bir qissani yozganligi uchun yana bir bor minnatdorchiligimizni bildiramiz aziz boshingiz omon yo'llaringiz ravon yaratganning doimo doimo panohida bo'ling